inson qadrin so'zlay bilsang so'z yaxshi, kamchiliging ko'ray bilsang ko'z yaxshi. Gar adashib toyib ketsang yo'lingdan, to'g'ri yo'lga boshlaguvchi do'st yaxshi. Chin do'st bo'lsa xiyonatga o'rin yo'q, yashirincha kishi bilmas siring yo'q. Uzoq yo'lga chiqsang yoningda do'sting bo'lsa har narsadan ko'ngil to'q. Do'stim deyman, har xil so'zni so'zlama, do'st oldida bo'lma ikkiyuzlama. Do'st hayotni bezab turuvchi naqshi, boshing omon saqlaguvchi do'st yaxshi.